ikkinchi darsimizga xush kelibsizlar ikkinchi darsimizda bugun biz sizlar bilan mana bu chap tomondagi panelni o'rganib chiqamiz birinchi misol uchun bironta narsani ochib olamiz misol uchun mana bu birinchisi bu ko'rsatkich ko'rsatkich bilan biz kerakli obyektimizni xohlagan joyimizga joylashtirishimiz mumkin ikkinchisi bu выделение fotoshopda ham bu narsa bor выделить qiladigan e bo'lsak misol uchun kerakli narsamizni faqatgina o'zimizga kerakli joyini выделить e qilib berish mumkin tepa tarafi yoki misol uchun past tarafi bu, bu narsani hali dars davomida o'rganib chiqamiz ikkinchisi pipetka misol uchun пипетка tepadagi xohlagan misol uchun proyektimizni yoqdagi misol uchun biron bir rangni tanlab turib bunga o'tkazishimiz mumkin yoki biron bir narsani belgilashimiz mumkin misol uchun men mana bu pastki tarafini olaman va tepadagi metallik rangini pastga olmoqchiman bossam tagi ham metal variantga aylanib qoladi bu ham menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman keyingisi aylanish просто o'zi tushunarli bo'lib turibdi buni olib turib biz har xil tarafga aylantirishimiz mumkin undan keyingisi esa ushlab просто u yoqqa bu yoqqa tortamiz bu narsani xuddi mana bu ko'rsatkichga o'xshagan narsa faqat ko'rsatkich bilan uni farqi ko'rsatkich buni narsamizni kerakli narsani xohlagan joyimizga olib ishlatishimiz mumkin misol uchun mana bu ham ikkalasini alohida alohida qilamiz a ko'rsatkich esa полностью rasmimizni u yoqqa bu yoqqa tortib u yoq bu yoqdan ko'rishimizga yordam beradi mana keyingisi esa yaqinlashtirish va uzoqlashtirish uchun undan keyingisi esa lupa, oddiy lupa bu ham shu yaqinlashtirib alti bilan uzoqlashtirib ishlatsak bo'laveradi va undan keyingisi esa qo'l qo'l bu oddiy qo'l prosto u yoqqa tortamiz buni kompyuterda oddiy rasmni ham mana shunaqasiga uyoqqa bu tortsa bo'ladi shunga o'xshagan narsa menimcha bu narsa bizga umuman kerak bo'lmaydi demak chap tomondagi panellar hammasini o'rganib chiqdik keyingi darsimizda esa tepadagi panellar nimaga javob berishini o'rganib chiqamiz